Hammaga xayrli kun. Bugun yana bitta kvartiramiz sotuvga chiqdi. Chilonzor 23-kvartaldan 5 etajli domni birinchi etajda bo'ladi. 2 xona, 3 xona qilingan. Bu uyimizning manzili Chilonzor 23-kvartal. 3 tipa outlet ro'parasidan kirib kelganda bo'ladi. Mana bu o'rtadan kirib kelsa bo'ladi. Bu tomoni esa o'sha Gumma xonim oldin kirib kelganda o'sha 24/7 ishlaydigan ko'cha bo'ladi. Atrofida nima bor deb so'raydilar ko'p kishi. Mana atrofida xususiy maktab bitta. Mana bu o'rtada yana bitta maktab joylashgan. Buni orqasida yana bitta rus maktab joylashgan. Keyin bu tarafimizda bog'cha, ko'rib turganlaringdek, mahalla juda ham yaxshi, fayzli mahalla. Farxatskiy bozorgacha bo'lgan masofa 800-900 metr. O'sha orqasida keyin Jahon tillari universiteti joylashgan. Ungacha bo'lgan masofa ham xuddi shunday 1 kilometr, 1,5 kilometr masofani tashkil etadi. Metrogacha 4 ta yoki 5 ta stanovka joylashgan. Chilonzor metrogacha bo'lgan masofa. Domimizda mana shu ko'rib turganlaringdek 5 etajkani birinchi etajida. Domimizning fasadi ham juda ham yaxshi holatga keltirib qo'yilgan. Shu yil hisobida bu nimadan chiqdi? Kapitalniy remontdan. Atrofida mana o'yingoh joylashgan. Mashina qo'yish uchun parkovkalar bu tarafda bor mana. Yozgi kuni juda ham yaxshi bo'ladi. Mana ko'rib turganlaringdek chinorlar mana archalar ekib qo'yilgan ekan. Mana ko'rib turganlaringdek mana shu birinchi etajda bo'ladi uyimiz. Keling. Fasadi ham juda chiroyli holatda turibdi. Mana shu domimiz. Yo, bismillah. Kirganimizdan padiz ham ozoda holatda ekan. Mana ko'rib turganlaringdek ichkarisiga kiramiz. Ishidan kirganimizda mana ko'rishlaring mumkin. Kiraverish prixoshkasiga bular kafil qilib qo'yilgan ekan, mana kafil. Turibdi. Bu tarafimizga ketadigan bo'lsak, bu tarafimizda hojatxona hamda hammom razdelni alohida remont chiqqan, tayyor turibdi. Kelinadi, shunday mebel texnika qo'yib bemalol yashayveradi. Ko'p turganlaringdek, mana bu o'rtada hammom ko'p turibdilar, holati juda ham yaxshi holatda. Bu tarafga qarab boradigan bo'lsak, bu o'rtada oldin oshxona bo'lgan. Oshxonaning o'rnidan hozirda bular kladovka qilib qo'yibdi ekan, mana shkaflar qo'yib. Oshxonamizni balkonga chiqargan. Balkonimizning razmeri 2 ga 6 bo'ladi. Ko'hna mebellar qilingan. Ko'rib turibsizlar mana. Mebellar qilib qo'yilgan. Bu o'rtada reshotkalar ham qilingan mana romlarga. Reshotka. Bu o'rtamizda mana balkon o'sha 2 ga 6. Endi hamma o'ziga xohlab remont qilib oladi qolganini deb aytdi egalari. Kelamiz. Keyingi xonalarimiz eshikdan kirganimizdan umumiy asosiy eshikdan kirganda bu o'rtamizda bizning zalimiz joylashgan. Mana bu zal. Zalimizning holati ko'rib turganlaringdek. Bu tarafda zal mana taplini issiqqan. Qo'lim bilan ushladim, issiq. Uyda sharoiti juda ham yaxshi. Hop, keling. Endi eng bizning bitta xonamiz bu. Kattalar yotoqxonasi spalni. Bu bizning spalnimiz. Ko'rib turganlaringdek spalni. Bu uyimizning umumiy maydoni 52 metr kvadrat. Narxini egasi 74.900 bo'lsa beraveraman deb aytdilar. Pastda nomer qo'yib qo'yamiz. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa bu variantimiz bemalol telefon qilib baraka qilishlaring mumkin. Bizani yo'qotib qo'ymaslik uchun bitta like hamda podpiska tugmasini обязательно bosib qo'ying. Xudo xolasa sizga yaxshi variantlarni qo'yib boramiz. Kimda kim uy olmoqchi yoki sotmoqchi bo'lsa bemalol bizga murojaat qiling. Qo'limizdan kelgancha sizga yordam qilamiz.